Ko'chadan kelib turgan doimiy shovqinlardan charchadingizmi? Engelberg 70 romlari bu muammoni bir zumda hal qiladi. Bu qanday yuz beradi? Engelberg 70 qanday ishlaydi? Engelberg 70 romlarining asosiy siri mustahkamligida. Mahsulot po'latdan yasalgan 5 kamerali profildir. Engelberg 70 zamonaviy va mustahkam romning haqiqiy mo'jizasi mujassam. U deformatsiyaga uchramaydi, xonani issiqlik yo'qotilishidan himoya qiladi va eng muhimi, shovqinni ishonchli tarzda bloklaydi. Bunday rom bilan ko'chadagi qurilish ishlari hamda boshqa shovqinlar sizni bezovta qilmaydi. Engelberg 70 romlari 60 mingtagacha ochilib yopilishga bardosh bera oladi. Va har safar xuddi birinchi marta kabi yengil va oson ochiladi. Engelberg 70 bu shunchaki rom emas, balki yuqori sifat va qulayligingiz kafolatidir. Mahsulot haqida ko'proq ma'lumot olishni istaysizmi? Imzo showroomlariga tashrif buyuring yoki call markazimizga qo'ng'iroq qiling. Imzo. Uyingiz uchun to'g'ri tanlov.